Meni hayotimda biror marta ham hibs qilishmagan. Hayron qoldim. Axir biror noto'g'ri ish qilganim yo'q-ku deb. Samo Abdulhadi falastinlik DJ qiz. U Texno qirolicha nomi bilan mashhur. O'tgan yili u g'arbiy sohildagi bir bazimda musiqa o'ynagan. Ular Nabi Musa degan joyda video tasvirga olishgan. Bu joy muqaddas qadamjoh hisoblanadi. Ayrim musulmonlar Musa payg'ambar mana shu yerga ko'milgan deb ishonishadi. Bu joy turistlar orasida ham mashhur. We were 30 people filming a stream. Biz 30 ta odam, texnoprodyuserlar va DJ'lar jonli efir qilayotgan edik. U yerga butun Falastin va Arab dunyosidan odamlar yig'ilgan edi. Birdan mahalliy yigitlar kirib kelishdi. Qo'llarida tayoqlar va mashalalar bor edi. Ular baqirib, bizning bu yerdan chiqib ketishimizni talab qila boshladilar. Bu muqaddas joyni bulg'ayapsizlar deyishdi bizga. Lekin bu joyni nazorat qiladigan Falastin ma'muriyati tasvirga olishga ruxsat bergan edi. Biz bezovta qilganimiz uchun kechirim so'radik. Buyumlarimizni yig'ib chiqib ketdik. Shu bilan hammasi tugadi deb o'ylagan edik. Alloh Muhammad Rasululloh. Alhamdulillah Rabbil Alamin tul'u min al-mar'as. So'ng Falastin politsiyasi Samoni hibs qildi va 8 kunga qamadi. Mehmonxona buyumlari uloqtirildi. Mebellari yoqildi. Falastin bosh vaziri tasvirga olishga ruxsat bergan vazirlar ustidan tekshirish boshlashga buyruq berdi. Samoni ham ayblashdi. Uni sudga berishdi. I'm hoping that the investigation. Umid qilamanki, tergov va undan keyingi hamma jarayonlar adolatli hukmga keladi. Texno musiqa iblisga sig'inadigan narsa emas. U butun dunyoda yaxshi ko'rib tinglanadigan musiqadir.